بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Bugungi kunimizni eslatmasini biz uchun Imom Hasan Basri rahmatulloh alayhi marhamat qilib aytadilar. U kishi aytadilarki, "Inna li kulli ummatin wathanun ya'buduna wa sanamu hadhihi al-umma ad-dinaru wad-dirham." Har bir ummatni ular ibodat qiladigan butlari bor, sanamlari bor. Va bu ummatni but sanamlari dinar va dirhamdir deb Hasan Basri rahmatulloh alayhi marhamat qildilar. Haqiqatan bugungi kunimizga, hayotimizga nazar soladigan bo'lsak, biz ibodat qilayotgan narsalar pullarimiz, biz topayotgan dollarlarimiz, biz jamlayotgan dunyoyimiz, mol-mulkimiz. Ibodat qilmayapmiz-ku, deb inson hayron bo'ladi. Ibodat qilayotganimiz shuni topish uchun dinimizdan, oxiratimizdan kechayotganimizdir. Dinimizni tark qilyapmiz. Alloh subhanahu va taoloning buyrug'ini tark qilyapmiz. Nima qilsak ham pul topsak, nima qilsak ham dollarimizni, nima qilsak ham boyligimizni, yig'ayotgan so'mlarimizni ko'paytirsak. Tashvish shu, maqsad shu. Oldingi butga sig'inadiganlar ham xuddi shunday edilar. Butlari uchun hamma narsani sarf qilardilar. Umrlarini, oxiratlarini kuydirardilar. Bugungi ummat o'zlarini, oxiratlarini kuydirishyapti. Ular vasan qilib, sanam qilib, but qilib, ma'bud qilib, ibodat qilinadigan qilib pullarini, dunyolarini oldilar. Imom Hasan Basri rahmatullohi alayh bizga chiroyli eslatmani berdilar. Ogoh bo'ling. Alloh subhanahu va taolo bizdan diyonatni xohlaydi. Alloh bizni jannatimizni xohlaydi. Pulda, boylikda biz uchun manfaat yo'q. Boylik yashash omili, yashash vositasi xolos. U bizni najotimiz emas. U bizni asl maqsadimiz emas. Biz ibodat qiladigan zot Allohdir. Allohning yo'lida to'atda, ibodatda sobit bo'lishligimizni, pullarimiz, dunyoyimiz, boyligimiz bizni boshqaruvchi bo'lmasligini Alloh haq subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Solihlarimizdan Robbimiz Alloh o'zi rozi bo'lsin. Bizni yaxshilikda ularga qadamma qadam ergashishligimizni Alloh haq subhanahu va taolo muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.